Kenny? Ale? Bu kim? Kim siz? Kim bu? Kim bu? Nima qilasiz bu yerda? Biroz o'tir. Nima qilib o'tiribsiz? Nima qilib o'tiribsiz? Kim bu? Sanga nima farqi bor? Endi aytamanda kim bu? Sanga nima farqi bor? Farqi yo'q prosta. Tilizmichayu. Men unaqa ish qilmayman. Men halolman. Qo'lingizni ko'taring. Men shuni halolligiz. Kim bu? Kimsiz? Tosh qizimi? Ha? Tosh qizimi? Nima qilyapsiz bu yerda? Nima qilib o'tiribsiz? O'tiribman. Ertalab Sofiya choyga chaqirsak bo'ladi deb aytdim. Hali ham tonasiz? Hali ham tonasiz? Bugun 300 minglik sliva sotgan ekansiz, to'g'rimi? Shuni shunga bergan, nima qildingizmi? Nimaga kelasanmi? Pulga kelasanmi? Nimaga kelasan? Idishingni yuvormaysanmi o'sha shashlikxonada? Yolg'on gapirmada shunaqa. O'tiraman, o'tirgancha nima o'tirmayman? Kimni o'ylayapsan? Sanga o'xshab nima kechasi kunduzi idish yuvib kechqurun xizmat qiladigan bilan o'tiraman. Topganman taxsizni qarang. Zo'r. Baxtli bo'linglar. Dada? Dadasizmi? Yani kep turasan tez-tez? Shunga berasim topgan pulingizni? Topgan pulimni bermayman hech kimga. Nima keladi bo'lmasa? Nima kelasan bo'lmasa? Nima kelasan? Pul uchun kelaman, pul uchun kelmayman. Qo'ysin-chi, ha? Chimchalik kelmaysan-sa? Pulga kelmayman. Nima keladi endi? Sana g'arlik uchun kerak. Shular dedim. Men sizni jalablarni qo'yib yuborganda 1000 talaq. Aytadimi? 1000 talaq qo'yib yuborgan sizni jalablarni dedim. Dada degani qarang, uyatmasdan. Sizlarga jalablarni deb qo'yib turishini qarang. Sizlarga jalablarni deb qo'yib yuborgan. Dada. Sizlarga jalablarni dedim. Meni qo'yib yuborgan 5 ta bola tuqqanman shu odamdan. Umrimi, yoshligi, hamma yo'g'im shunga nima qilganman-ni? Shu sizdaqa bitta jalab dedi qo'yib yuborgan mani. Jalab demi yo'q. Jalab bo'lmasangiz nima qilasiz kechqurun dedi. Qizim de nima? Nimaga aytmagan to'xtamay, to'smay, urmaydi qo'shing. Dada to'smay. Menga aytmagan opa qo'shing to'smay. Aytdim edimmi? Ming tala qo'yganman bitta jalabdi deb aytmaydimi? Jalab demay yo'q, uzr kechir, yo'q. Jalab bo'lmasangiz nima qilasiz bu mahalda? Jalab basma, yo'q. O'sha odam o'sha jalab ham aytganki, qo'liga bir to'rg'am non olib. Mashinaga qilmaganman degan o'sha jalab ham to'g'ri olib borganda bolalar. Bilasizmi? Hozir aytmagan. Bolasi sizdan qandimi? 5 ta bolam bor shunda. Ming tala qo'yib yuborganman, mana shunaqa sizda qilardi debdi. Dada deganingizni qarang, uyatmasdan mana shunday qilib yonida yotib turib dada deyotganmi? Mayli, baxtli bo'linglar. Men bir ko'rib qo'yay dedim xolos, qiziqishga. Gaplashamiz opa. Ketasan men bilan yur. Piyoda yalangoyoq keldim. Yur, ketsin. Yaxshi ketib olgan.